Hey Nation, what's up? Welcome to my YouTube channel and thank you very much for watching this video. Bugun birgalikda g'alati ish qilamiz. Hali hech kim qilmagan mamcha tarixda hech qaysi o'qituvchi qilmagan bo'lsa kerak. No, oldinlari o'zbek tilida speaking yoki boshqa videolarni teacher azamni videolarida ko'rgandim. No, bugun xayolimga SNF orqasidagi mantiqni o'zbek tilida tushuntirib berish kelib qoldi. Let's go. Maskanda. Prosta hozir sizlarga eng muhimi tushunarli qulay bo'lishi uchun shunaqa tildan foydalanyapman. Demak, ketdik. Yani endi ikkinchi qismida. Biroq bu holat barcha vaziyatlarda ham barcha vaziyatlarda ham to'g'ri emas. Barcha vaziyatlarga ham to'g'ri kelavermaydi deymiz. Ham to'g'ri kelavermaydi. Chunki ko'plab rivojlanayotgan mamlakatlarda monopol tashkilotlar shunchaki o'z egalarini boyitishga xizmat qiladi. Okay, bo'ldi. Demak, ikkinchi fikrimni, ya'ni bunga qarama-qarshi fikrni ham berib oldim, biroq bu holat barcha vaziyatlarga ham to'g'ri kelavermaydi, chunki ko'plab rivojlanayotgan mamlakatlarda monopol tashkilotlar shunchaki o'z egalarini boyitishga xizmat qiladi. Demak, ikkinchi fikr tugadi. Ana endi bitta paragraf chiroyli xulosalar beraman, shu bilan bo'ldi. Umuman olganda keng imkoniyatlariga qaramay ko'plab monopol tashkilotlar ko'plab monopol tashkilotlar jamiyat manfaatini o'ylamaydi. Hozir o'ylashingiz mumkin, nima deyapti Sirojiddin deb. Tushuntirib beraman. Ya'ni o'zini sohasini rivojlantirishi bu hech qaysi tashkilotni faqat o'ziga foyda olib kelmaydi. Bu jamiyatga ham foyda olib keladi. Tasavvur qilinglar, savdo yoki O'zbekistonda mashina ishlab chiqarish rivojlanib ketdi deb o'ylaylik. Aytgancha, o'z aslida O'zbekistonni bermoqchi edim, lekin Amazonni aniq misol qilib berganim uchun ikkita bir xil usul deb misol bergim kelmadi. O'sha uchun ham nima qildim? Mana bu yoqda oldimda xo'sh nima qildim? Bu holat barcha umumiy mamlakatlar haqida gapirdim. Rivojlanayotgan mamlakatlar deb berdim. Agar faqat O'zbekistonni bersam, Amazonga o'xshash struktura bo'lib qolardi. Aynan o'shandan qochish uchun ham umumiy mamlakatlar deb berdim. Xo'p, demak, umuman olganda keng imkoniyatlariga qaramasdan ko'plab monopol tashkilotlar jamiyat manfaatini, adashmasam shunaqa manfaat edi, ikkita bilan yozilardi o'zbek tilida, tekshirib ko'rishingiz mumkin. Tashkilotlar jamiyat manfaatini o'ylamaydi, bu degani ya'ni o'zini egalariga xizmat qiladi deyapman. Shunda birinchi qismini aytib o'tdim, keng imkoniyatlari bor, buni rivojlantirishga ishlatish mumkin demoqchiman birinchi gap bilan, lekin ko'plab monopol tashkilotlar jamiyat manfaatini o'ylamaydi va shu bilan birga asosiy savolga ham bog'lab ketyapti. Monopoliya xalq uchun zararli, qay darajada shu fikrga qo'shilasiz? Mana qara deyapti, imkoniyatlari bor. Buni odamlar aytishi mumkin, shunda monopoliyada ko'p imkoniyat yig'iladi, lekin asosan ular jamiyat manfaatini o'ylamaydi. Hattoki Amazonni o'zi ham jamiyat manfaatini o'ylamaydi, ishoneraylik, Jeff Bezos prosta soqqa qilishni xohlaydi, xolos. Ikkinchi asosiy qism yozamiz, ikkinchi paragrafimizda narxlar firma uchun qulay, boshqa bizneslar o'smaydi. Ana endi xuddi mana shu fikrlarni beramiz. Boshqa tarafdan monopoliya xalqning yelkasiga og'ir yuk bo'lib tushadi. Bu uzr she'riyat bo'lib ketib qoladi. Iqtisodga ko'plab zararlar olib keladi. O'z aslida buni oxirida berishimiz kerak edi, chunki bu umumiy mavzusini berib qo'yapti. Mana bunaqa deymiz. Boshqa tarafdan olib qaralganda monopoliya o'z mahsulotiga istagan narxini qo'ya oladi. Ana endi buni sababini ko'rsatishimiz mumkin. Chunki odamlarda boshqa yerdan sotib olish imkoniyati yo'q.
Neticede odamlar oddiy mahsulotni adolatsiz narxlarga sotib olishga majbur bo'ladi. Natijada odamlar oddiy mahsulotni adolatsiz narxlarga e'tibor qilinglar, ya'ni bu fikrimga ikkita asos qo'shdim. Birinchisi, sababini tushuntirdim. Nima uchun monopol o'z mahsulotiga istagan narx qo'ya oladi? Chunki odamlarda boshqa yerdan sotib olish imkoniyati yo'q. Natijada odamlar demayapman, shu yoqda keldi xaridorlar deymiz. Chunki odamlar so'zi ko'p takrorlandi. Natijada xaridorlar oddiy mahsulotni adolatsiz narxlarga sotib olishga majbur bo'ladi. Hop, ketdik keyingisi. Keyingi fikrim qanaqa edi? Bundan tashqari monopoliya o'z sohasidagi boshqa kichikroq bizneslarni o'sishiga yo'l qo'ymaydi. Bu esa yillar davomida mamlakatda paydo bo'lishi mumkin bo'lgan ko'plab ish o'rinlarini yo'qolishiga olib keladi. Hop, shu joyda zo'r fikr kelib qoldi. O'zi oldinroq o'ylaganimda monopoliyani ko'plab odamni ish bilan ta'minlaydi deb aytishim mumkin, deb berishimiz ham mumkin. Hozir yana idea, hozir bitta usulni o'rgataman. Bu agar yana ham chiroyliroq chiqadi даже, biz endi bu esini yozib oldik, yani bunga kirita olmaymiz. Ba'zi odamlar deyishimiz mumkin, monopoliya ish beradi deb aytishimiz mumkin, lekin monopoliya boshqa bizneslarni o'stirmaydi. Natijada aslida o'zi yaratgan ishlardan ko'ra ko'proq ishni o'ldiradi monopoliya degan fikrni qarama-qarshi qilib bitta paragrafda berib ketsa bo'ladi. Ya'ni mana bu paragrafda chu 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 berib ketadigan bo'lishimiz mumkin, right? Ya'ni bitta paragrafda mana qilib bu bitta paragraf, bu ijarani sizdan chiqaringlar. Ikkinchi paragrafda narxlar firma uchun qulay, xalq uchun noqulay bo'ladi va bundan tashqari monopoliya, balki aytishimiz mumkin monopoliya davlatga, aytaylik davlat organlariga lobizm aralashtirishi mumkin. Lobizm bilmaganlar uchun kimgadir, qaysidir amaldorga, masalan aytaylik monopoliya biznesdan pul tegadi, natijada amaldorlar o'sha monopoliyani qo'llab-quvvatlaydigan qonunlar chiqaradi. Ya'ni davlatni korrupsiyaga olib keladi monopoliya degan fikrni ham aytib ketishimiz mumkin edi. Lekin bu prosta misol, juda ham chiroyli chiqardi bunaqa esse ham. Esingizdan chiqarmanglar, o'zi hech har qanaqa esseda hamma narsa idealaringizga bog'liq. Ideya zo'r bo'lsa boshlama, reja zo'r bo'lsa esselaringiz zo'r chiqadi. Ya'ni hozir biz band 8 va higher narsa haqida gapiryapmiz. Albatta tilim bo'lishi kerak. Faqat o'zbek tilida yozayotganim sababi mantiqni tushuna olishlaringizni xohlayman, chunki ko'pchilik bizada ba'zida til yaxshi bo'lgan bilan mantiq yomon bo'ladi, ba'zida ham til ham mantiq yomon bo'ladi. Chunki o'zbek tilidagi esselarimiz ona xalqim mening, osmonimiz musaffo, Alisher Navoiy buyuk bobomiz, Amir Temur va Bobur jasorati degan mavzudan nariga o'tmaydi. Biz xullas bor narsani maqtashdan nariga o'tmaymiz. Bu aslida esseni asosiy mazmuni emas. Essela tahlil qilishi, fikr berishi, tanqid qilishi kerak, yechim topishi kerak. O'sha uchun ham masala konkret bo'lishi kerak. Masalan, mana bu yoqda ko'rdinglarmi birorta musaffo osmon yoki shukur, shukronalik degan so'zlarni? Unaqa she'riy so'zlar esselarda ishlatilmaydi. Esse akademik narsa. She'riy esselar ham bo'lishi mumkin. Ular odatda speech uchun ishlatilishi mumkin va hokazo. Va biz davom etamiz. Ketdik. Xo'p. Demak. Xo'p. Umumiy xulosalashimiz kerak paragrafni. Odamlarda boshqa yerdan sotib olish imkoniyati yo'q. Natijada xaridorlar oddiy mahsulotni adolatsiz narxlarga sotib olishga majbur bo'ladi. Bundan tashqari monopoliya sohasiga boshqa kichikroq bizneslar o'sishiga yo'l qo'ymaydi. Bu esa yillar davomida mamlakatda maydon. Okay. Ya'ni yoki ko'rish mumkinki, ko'rish mumkin-ku. Ko'rish mumkinki, monopoliya nafaqat adolatsizliklarga sabab bo'ladi, balki iqtisodga katta
zarar ham yetkazadi. Ah, ayol o'zbek tilida bo'lgandami? Xo'p, ketdik. Va nihoyat bizda oxirgi qism qoldi. Hammasini bu yerdagi e'tibor qilgan bo'lsalaringiz, oxirgi qism xulosa qoldi. Xulosada ko'p murakkab narsa aytmaymiz. O'z fikrimizni yana bir marta aytib, asoslarimizni qisqacha takrorlab o'tsak yetadi. Xo'p, ketdik. Demak, buni qanaqa qilamiz? Birinchi navbatda xulosa deb yoza olaylik. Haqqi esseda bunaqa yozish shart emas xulosa deb. Okay? Xulosa deb yozib o'tirmaysan, haqqi esseda prosta mana bu narsalar bo'lmaydi. Paragraflari shunaqa ketaveradi, ketma-ketlik. Xo'p, demak, xulosa o'rnida nima deyishimiz mumkin? Birinchi navbatda fikrimizga qaraylik. Monopoliyaning foydalidek ko'rinadigan foydalidek ko'rinadigan jihatlariga qaramay, menimcha u xalqni ko'p jihatdan rivojlanishdan orqada qoldiradi. Bilasanmi, nima qilmoqchiman? Bitta gapda ham fikrimni ham asoslarimni umumiy qilib, qisqa qilib aytib o'tib ketmoqchiman. Xulosa o'rinda aytadigan bo'lsak, umuman olganda keng imkoniyatlarga qaramay, xulosa o'rnida. Xo'sh, xulosa o'rnida nima deyishimiz mumkin? Monopoliya ko'plab resurslarni jamlashi mumkin. Lekin bu resurslar asosan jamiyatning emas, yakka shaxslarning foydasiga xizmat qiladi. Shu bilan birga borga. Shu bilan birga monopoliya, aytaylik, monopoliya adolatsiz narxlar va adolatsiz, yana bir marta adolatsiz deymizmi, g'alati, adolatsiz narxlar va raqobatsiz bozorni shakllantiradi. Shu sabablarga ko'ra monopoliya xalq uchun foydali emas. Bo'ldi. Fikrimni ham aytdim. Demak, tepadagi ikkita gapda asosan mana bu ikkita paragrafda aytgan narsalarni qisqacha qilib boshqacha usulda tushuntirib berdim va xulosa o'rnida o'zimni fikrimni aytdim. Keyin qarang, e'tibor qilinglar, qay darajada deyapti, to'g'rimi? Qay darajada? Demak, darajani ham ko'rsatib ketishimiz kerak. Ishonch bilan aytish mumkinki, monopoliya xalq uchun foydali emas. Ya'ni ana endi o'sha oxirida qanchalik ishonishimni, qay darajada fikrim qat'iyligini ham ko'rsatib ketdim. Shu sabablarga ko'ra ishonch bilan aytish mumkinki, monopoliya xalq uchun foydali emas. Juda ham chiroyli essay bo'ldi. Xo'p, oxirida demak qilishimiz kerak bo'lgan narsa, aslida biz so'zlar yozilishini birdan tekshirib ketdik, lekin bitta o'qib e'tibor qilib chiqish kerak har bitta so'zlarga. Buni tez qilish kerak, xuddi yangi essay, birovni esseyni o'qiyotganda fikr yuritish kerak, bo'lmasa o'zimiz xatolarimiz ko'rinmaydi odatda o'zimizga. Insoniyat hayoti davomida tadbirkorlikning turli ko'rinishlarini ishlab chiqqan, shulardan biri bo'lgan mana pliyani. Ko'rdinglar, mana bitta topdim. Monopoliyani ba'zilar jamiyat uchun foydali desa, boshqalar bu fikrga qo'shilmaydi. Monopoliyaning foydalidek ko'rinadigan jihatlariga qaramay, menimcha u xalqni ko'p jihatdan rivojlanishdan orqada qoldiradi. Albatta, monopoliya bu ko'plab resurslarning markazlashuvi deganidir va tashkilot bu resurslardan o'z sohasini yanada rivojlantirish uchun foydalanishi mumkin. Masalan, dunyoga mashhur Amazon savdoda nisbatan monopol o'ringa ega va u bundan elektron savdoni yanada o'stirish uchun foydalanadi. Biroq bu holat barcha vaziyatlarga ham to'g'ri kelavermaydi, chunki ko'plab rivojlanayotgan mamlakatlarda monopol tashkilotlar shunchaki o'z egalarini boyitishga xizmat qiladi. Umuman olganda keng imkoniyatlariga qaramay, ko'plab, asosan uzun so'zlarda e'tibor qilinglar, uzun so'zlarda ehtiyot bo'lish kerak, uzun so'zlarda monopol tashkilotlar jamiyat manfaatini o'ylamaydi, boshqa tarafdan olib
qaraganda, qaraganda mı qaralganda, menimcha kelasam doğru bo'lishi kerak. O'zbek tilida qaraganda ham mumkin, qaralganda, qaralganda-da. Chunki qaralganda bu boshqacha nisbat, adashmasam nisbat bo'ladi. O'zlik mashg'ul nisbat bo'lsa kerak. Yo, o'zlikmi? Mashg'ul, mashg'ul. Monopoliya o'z mahsulotiga istagan narxini qo'ya oladi. Shuni yana ham chiroylashtiramizmi? Tan narxini deb ketamiz. Tan narxini qo'ya oladi. Chunki odamlarda boshqa yerdan sotib olish imkoniyati yo'q. Natijada xaridorlar oddiy mahsulotni adolatsiz narxlariga sotib olishga majbur bo'ladi. Bundan tashqari, monopoliya o'z sohasidagi boshqa kichikroq bizneslarni o'sishiga e'tibor qildi. O'sishga emas, o'sishiga bo'ldi. Chunki bizneslar. O, mana grammatik xato topdim. Bundan tashqari, monopoliya o'z sohasidagi boshqa kichikroq bizneslarni o'sishiga. Xatoni topinglarchi. Bizda odatda n bilan ningni farqlamaymiz, lekin mana bu yoqda e'tibor qilinglar. O'sishiga, nimaningdir o'sishiga bo'ladi. Nimanidir o'sishiga, menimcha baribir grammatik jihatdan bu xato bo'ladi. Bizneslarning o'sishiga deyish to'g'riroq bo'ladi. Bizneslarning o'sishiga yo'l qo'ymaydi. Bu esa yillar davomida mamlakatda paydo bo'lishi mumkin bo'lgan ko'plab ish o'rinlarining yo'qolishiga. Qancha xato tiqilyapti, даже men o'ylamagan, rostuncha xato qilaman o'zbek tilida deb. Ning yo'qolishiga olib keladi. Ko'rish mumkinki, mumkin, mumkinki, mumkinki, mumkin, mumkin bo'lish kerak. Mumkin, mumkin. Mumkin mi? Kirsam mumkin mi? Kirsam mumkin mi? Mumkinki bo'lar ekan. Mumkin. Shuni ham ko'rib olish kerak ekan. Monopoliya nafaqat adolatsizliklarga sabab bo'ladi, balki iqtisodga katta zarar ham yetkazadi. Xulosa, o'rnida monopoliya ko'plab resurslarni jamlashi mumkin, lekin bu resurslar asosan jamiyatning emas, yakka shaxslarning foydasiga xizmat qiladi. Shu bilan birga monopoliya adolatsiz narxlar va raqobatsiz bozorni shakllantiradi. Shakllantiradi. Shu sabablarga ko'ra ishonch bilan aytish mumkinki, xatolar. Ishonch bilan aytish mumkinki, monopoliya xalq uchun foydali emas. Hop, taxminan o'zbek tilida band 10 essay. Xo'sh. Hop, bugun nimalarni o'rgandingizlar? Birinchi navbatda mantiqni o'rgandingizlar. Qayta tushuntirib o'taman. Har bitta essay berilgan savolni ikkita narsaga ajratib olinglar doim. Undan keyin o'sha ikkita narsaga ajratganlaringizdan keyin tushunib olinglar. Kalit so'zlarni nimalar haqida yozishlaringiz kerak? O'zi monopoliya haqida yozishlaringiz kerak. Xalq uchun zararlimi yo'qmi? Xalq haqida yozishlaringiz kerak. Qay darajada shu fikrga qo'shilasizlar? Fikrlaringizni berayotganda qayta-qayta savol haqida o'ylanglar. Ha, qo'shilaman, chunki monopoliya o'z sohasini rivojlantirishi mumkin. Bu xalq uchun foydali, mantiqan o'z sohasini rivojlantirsa. Yo'q, qo'shilmayman, chunki narxlar firma uchun qulay, odamlar uchun emas. Boshqa biznes o'smaydi, ish bo'lmaydi. Har doim ham emas, masalan O'zbekistonda yakka odamlarni boyitadi, xalqni emas. Ba'zi odamlar monopoliyani foydali deb o'ylasa ham, menimcha monopoliya xalqni ko'p jihatdan rivojlanishdan orqada qoldiradi. Ketdik, insoniyat hayoti davomida tadbir. Mayli, xullas, demak, esseni yana qayta o'qib chiqishingiz mumkin, xohlasalaringiz bemalol esse shu yerda turibdi. Pauza qilib bemalol qolishingiz mumkin. Katta rahmat hammaga. Agar video yoqqan bo'lsa, kommentlaringizni, fikrlaringizni kutaman. Balki boshqa yana, masalan, Taskwan yoki bo'lmasa reytinglarni, mantig'ini o'zbek tilida ko'rarmiz. Agar foydali bo'ladigan bo'lsa, asta-sekin mana shu o'zbekcha mantiqlarni ingliz tiliga o'girib boramiz va shu bilan birga til sohasiga oid ham videolar chiqaraman. Qanaqa qilib til biza hozir mana IELTS mantig'ini oshirish ko'ryapmiz, qanaqa qilib til mantig'ini oshirishimiz mumkin, bu haqida ham alohida gaplashamiz. Albatta, ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'linglar, qo'llab-quvvatlagan hammaga rahmat oldindan. Have a good day nation, bye bye, hammaga xayr. Hozir qilmagan bo'lsa hammasi.